butun mamlakatimizda bo'lgani kabi tumanimizda ham madaniyat va san'atga alohida e'tibor qaratilmoqda. Soha rivoji yo'lida tumanda 2 bolalar musiqa va san'at maktabi faoliyat yuritmoqda. Tuman markazida faoliyat yuritayotgan 3 sonli bolalar va musiqa san'at maktabida qanday to'garaklar o'tilayotgani va bu yerda qanday ishlar amalga oshirilayotgani haqida sizlarga batafsil ma'lumot berish maqsadida ushbu videorolikni namoyish etmoqdamiz. Hozirgi kunda madaniyat va san'at sohasiga hukumat tomonidan juda katta e'tibor berib kelinmoqda. Shularning mevasi sifatida mana bizni ta'lim muassasamiz ham 2013-yilda quvvati 150 o'quvchiga moslab qurilgan bo'lib, bunda 11 yo'nalishda, ya'ni yo'nalishlarimiz fortepiano, xalq cho'g'ulari, an'anaviy cho'g'u, an'anaviy xonandalik, akademik xonandalik, estrada ijrochiligi, estrada xonandaligi, xoreografiya, tasviriy san'at, xo'sh amaliy san'at yo'nalishlari bo'yicha o'quvchilarimiz ta'lim olib kelmoqda. 22 mutaxassislik bo'yicha o'quvchilarimiz musiqiy ta'lim olib kelmoqda. Bu o'quvchilarimizga 44 nafar o'zini sohasini juda yaxshi biladigan mutaxassislarimiz ta'lim berib kelmoqda. Yoshlar teatri jamoasining tashkil topganiga mana 11 yil bo'ldi. 11 yildan buyon biz mana shu yoshlarimizning teatr san'atiga bo'lgan qiziqishlari bilan birgalikda barcha bo'ladigan tanlovlarimizda hamda bo'ladigan tadbirlarimizda faol qatnashib kelamiz. Albatta bu yoshlarimizning teatr san'atiga bo'lgan qiziqishlardan iboratdir. Bularning barchaga harakatlari, teatr san'atiga bo'lgan qiziqishlari juda ham iste'dodlari ham barchaga namoyon bo'lib kelmoqda. Bu bizning Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Mirolimovich tomonidan yaratilayotgan keng imkoniyatlardan foydalangan holatda hozirgi kunda bo'layotgan barcha tadbirlarimiz, tanlovlarimizda faol qatnashib kelmoqdamiz. Shu o'rinda mana 11 yillik tuzilgan guruhimizda bitirib ketgan o'quvchilarimiz hozirgi vaqtda 3 nafari Navoiy davlat san'at maktabida tahsil olmoqdalar teatr sohasi bo'yicha va 5 nafar o'quvchimiz Toshkent davlat madaniyat institutining teatr sohasida 2 kurs talabasi bo'lib o'qimoqdalar. Biz esa hozirgi bugungi jarayonda yaqinda bo'lib o'tadigan har 3 yilda bir marotaba bo'ladigan san'at respublika ko'rik tanlovining tuman hamda viloyat bosqichida ko'rik tanloviga tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. Ya'ni o'zimizni mana shu Qiziltepa tumanimiz Azobodda ijod qilayotgan Qandir Rustamov qalamiga mansub Arg'von 3 pardali ertak pesaning ajoyib bir sahna ko'rinishidan qisqa lavha tayyorlaganmiz. Hozirgi jarayonimizda biz mana yoshlarimiz bilan birgalikda shu spektaklimizni tayyorlash jarayonini olib bormoqdamiz. Chunki yaqinda bo'ladigan tanlovimizda mana shu yoshlarimizdan mana shu spektaklda sahnalashtirib qo'yish hamda eng oliy maqsadimiz albatta yuqori o'rinlarni olib kelib tumanimizdagi teatr sohasida yanada hissa qo'shish niyatida biz albatta shu uchun mana bu hozirgi jarayonlarimizga tayyorgarlik jarayonlarini olib bormoqdamiz. Albatta bu jarayonlarimizga yoshlarimizning teatr san'atiga bo'ladigan qiziqishlardir. Albatta mana shu teatr san'atiga qiziqishi bo'ladigan yoshlarimiz kelajakda yetuk san'atkor bo'lishlarini biz albatta ulardan so'rab qolamiz hamda tilab qolamiz. Tamamiz yondiramiz. Aha, yoramiz yondiramiz. Sorry, my mama, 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 mama,
yakında o'tkazilgan Qor Yoqub nomli Respublika bolalar musiqa san'at maktabi o'quvchilari o'rtasida o'tkazilgan viloyat tanlovida 6 nafar o'quvchimiz Respublika bosqichini qatnashish huquqini qo'lga kiritdi. Bu o'quvchilarimizdan Hoji Qurbonov Shohruh, Muhiddinov Azimjon, G'aybullayev Hasan, Temirov Bunyodbek qolaversa o'z yuqori darajada qatnashganliklari uchun diplom va sovrinlar bilan taqdirlanishdi. Qolaversa Shodiyona nomli O'zbek xalq cho'g'lari orkestrimiz ham ansambl orkestrlar o'rtasida o'tkazilgan viloyat bosqichidagi tanlovimizda birinchi o'rinni qo'lga kiritib, bu o'quvchilarimiz ham respublika bosqichiga qatnashish huquqini qo'lga kiritishdi. Qolaversa mana pandemiya davrida ham biz ham qarab o'tirganimiz yo'q, masofadan turib ham ta'lim berganimizdan birgalikda xalqaro tanlovlarga qatnashdik. Bu tanlovlarda 33'ten ziyod o'quvchilarimiz xalqaro Rossiyada o'tkazilgan, Italiyada o'tkazilgan tanlovlarda onlayn qatnashdik va faxrli 2-chi, 3-chi o'rinlar bilan egallashdi. Ko'rib turganingizdek, ushbu bolalar musiqa va san'at maktabida o'quvchilar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. O'z navbatida o'quvchilar ham ushbu sharoitlardan samarali foydalangan holda o'z san'atlarini namoyish etishmoqda. Umid qilamizki, ushbu dargohda o'qigan o'quvchilar orasidan kelajakda mohir aktyorlar, el suygan san'atkorlar yetishib chiqishadi va Qiziltepa nomini yanada dovrug'ini ko'tarishadi. Yo bahonayeman.